Endi hadisanın ehtimalliğiga doir quyidagi masalalarni ko'rib chiqamiz. Birinchi masala. Raqamlangan kubik 2 marta tashlanganda chiqqan raqamlar yig'indisi 5 dan kichik bo'lishi ehtimolini toping. Demak, 2 ta kubik tashlanyapti ekan. Raqamlangan kubik 2 marta tashlanganda chiqqan raqamlar yig'indisi 5 dan kichik bo'lishi. 5 dan kichik bo'lishi kerak ekan. Demak, kubik tashlanganda birinchi safar qandaydir raqam chiqadi, ikkinchi safar ham qandaydir raqam chiqadi. Bu raqamlar yig'indisi 5 dan kichik bo'lishi kerak ekan. Xo'p, kubdagi raqamlarning eng kichigi 1. Shu sababli 1 ga 1 ni qo'shsak 2 bo'ladi. Demak, yig'indining eng kichik qiymati 2 ga teng ekan. Qachon 2 ga teng bo'lishi mumkin? Ya har ikkala kubikda 1 1 raqamlar tushsa, quyidagi juftlik tushsa. Hop. 3 raqami, 3 yig'inda qachon 3 ga teng bo'ladi? Bu yerda 2 ta hol bor. Bittasi birinchi kubda 2 raqam, ikkinchi kubda 1 raqam. Yoki birinchi kubda 1 raqam, ikkinchi kubda 2 raqam chiqsa, shu holda demak yig'indi 3 ga teng bo'ladi. Hop, qachon 4 ga teng bo'ladi? Ha, 5 dan kichik deyapti. 2 bo'lishi mumkin, 3 bo'lishi mumkin, 4 bo'lishi mumkin, mana 1 bo'lishi mumkin emas. Qachon 4 ga teng bo'ladi? Birinchisida 3, ikkinchisida 1 chiqsa yoki birinchisida 2, ikkinchisida ham 2 chiqsa, 2 qo'shib 2 4 bo'ladi. Yoki birinchisida 1, ikkinchisida 3 chiqsa, 1 qo'shib 3 4 bo'ladi. Deb 5 dan kichik deyapti, demak, 5 dan kichik. Mana bu 3 ta holat bo'lishi mumkin, xolos. Bu yerda demak, mana bu hodisalar demak, qaralayotgan hodisaga qulaylik yaratuvchi hodisalar ekan. Ular soni nechta? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Demak, qulaylik yaratuvchi hodisalar soni 6 ta ekan. Kani topdik. Endi barcha hodisalar soni nechta bo'ladi? Birinchi safar tashlanganda nechta holat bor? Kubni 6 ta tomoni bor. Demak, birinchi marta tashlanganda bu yerda 6 xil imkoniyat bor. 1 dan 6 gacha sonlarning ixtiyoriy bittasi chiqishi mumkin. Ikkinchi safar tashlangandachi? İkinci safar tashlanganda ham 6 ta imkoniyat bor. Ularni ko'paytiradigan bo'lsak, demak 36 ta imkoniyat bor ekan bu yerda. Demak 36 ta hodisa bor ekan. Bu hodisalar teng imkoniyatli hodisalar bo'ladi. Masalan, biz ularni sanab chiqishimiz ham mumkin. Masalan, 1 u 1, 1 u 2, 1-si 1, 2-si 1, 1 u 2, 1 u 3. Va hokazo 1 6. Yoki masalan jadvalga o'rashda yozishimiz ham mumkin, mana bunday qilib. Barcha hodisalarni yozish uchun 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. Masalan birinchisi 1 u 1. Mana bu yerda har ikkalasida bir raqam tushgan holda. İkincisi mana bu yerda 1 u 2. Bu hokazo shu yo'l bilan biz to'g'izib chiqishimiz mumkin. Nechta katak hosil bo'ladi? 36 ta katak hosil bo'ladi. Shu sababli bu yerda 36 ta teng imkoniyatli hodisalar hosil bo'ladi. Ro'y beradi. Xo'p, demak, n 36 ga teng ekan. Barcha hodisalar soni teng imkoniyatli hodisalar soni 36 ga teng ekan. Ana endi bizga qulaylik yaratuvchi hodisalar sonini barcha hodisalar soniga bo'lib qaralayotgan hodisaning ehtimolini topamiz. Shu hodisani biz A bilan belgilaylik. Raqamlangan kubik 2 marta tashlanganda chiqqan raqamlar yig'indisi 5 dan kichik bo'lishi. Shu hodisani A bilan belgilaylik. Bu holda A hodisani ehtimoli uchun quyidagini hosil qilamiz. K taqsim N 6 taqsim 36. 6 ga qisqartirsak 1 taqsim 6 hosil bo'ladi. Shunday qilib, qaralayotgan A hodisaning ehtimoli 1 taqsim 6 ga teng ekan. Xo'p, navbatdagi masalaga o'tamiz. Ikkita tanga tashlanyapti. Kamida bitta tangada raqam chiqish ehtimoli ehtimolligini toping.
Yani demek ikide tenge taşlayan yaptı. Neyse hal buluşu mümkün. Bir de tenge taşlayan da ya rakam ya ki girip çıkışı mümkün. Yani ikide tenge taşlayan da şey. Rakam çıkışı mümkün. İkinci misal. Yani birinci tenge de ham rakam, ikinci tenge de ham rakam. Ya ki birinci tenge de rakam, ikincisi de girip çıkışı mümkün. Ya ki birinci rakam da girip, ikincisi de rakam çıkışı mümkün. Ya ki her ikilası da girip çıkışı mümkün. Yani barcha hodisalarni sanadi. Bir teng imkoniyatli hodisalar. Hammasi bo'lib nechta hodisa bor? 4 ta. Demak, n 4 ga teng ekan. Hodisalar sonini topdik. Endi kamida bitta tangada raqam chiqish ehtimolini toping. Kamida bitta tangada degan nima degani? Bitta yoki undan ko'p degani. A bu yerda bittadan ko'p ikkita bo'lishi mumkin. Bitti ya ki ikide iken demek. Kamida bitti tengede rakam çıkışını. Bana bir yerde ikide rakam çıkı yaptı iki martta. Bunu olamız. Demek karlayarken hadisana A de bir diyen bozuk. Kamida bitti tengede rakam çıkış hadisasını. Demek biz A bilen bilgilesek. O halde A hadisaya kolaylı yaratı uçu hadisalar kaysalar böyle yaptı. Rakam. Bunda ham kamida bitta raqam bor. Kamida bitta tangada raqam chiqish qolasi. Mana bu ham qurayli yaratyapti. Raqam gerib va mana bu hodisa gerib raqam. Ha bunisida raqam yo'q. Demak, A hodisaga qurayli yaratuvchi hodisalar 1 2 3 3 ta ekan. Demak, K 3 ga teng ekan. Endi topdik. Ana endi bu hodisani ehtimolligini topib qo'yamiz. A hodisasining ehtimolligi teng 3 taqsim 4. Ya'ni K taqsim N 3 taqsim 4 ga teng ekan. Shunday qilib, masalaning javobi 3 taqsim 4. Navbatdagi masalaga o'tamiz. To'rtinchi masala va uchinchi masala. Qutida 5 ta oq va 4 ta yashil sharlar bor. Demek 5 ta oq 4 ta yashil. Sharlar bor. Va tavakkaliga 2 ta shar olindi. Olinganda 2 ta sharning ham oq bo'lish yoki ikkinchi masala turli rangda bo'lish ehtimolligini toping. Xo'p, dastlab birinchisini ko'raylik. İkide şar olanda tavakkaliga tasodifan ikide şar olanda. İkide şarning ham oq bo'lish ehtimolini topamiz. Demak, birinchi şar, mana ikkinchi şar, ikide şar olanda. İkidasi ham oq bo'lish ehtimolligini topamiz. Va buni topish uchun kelinglar mana shu hodisani biz A bilan belgilab qo'yaylik. A hodisa bo'lsin. Mana ehtimolligini topamiz. A hodisaning ehtimolligini toping. Va nechta hodisa bu hodisaga, A hodisaga qulaylik yaratadi. Bu yerda 5 ta oq, hammasi bor 5 ta oq shar bor. Undan 2 tadan oladigan bo'lsak, jami kombinatsiya 5 elementdan 2 tadan. Mana buncha usul bilan biz 2 ta oq sharni olishimiz mumkin. 2 ta oq shar, 2 ta shar olindi. Ikkalasi ham oq bo'lishi uchun mana buncha kombinatsiya bor. Kombinatsiya 5 elementdan 2 tadan. Demak, K kombinatsiya 5 elementdan 2 tadanga teng ekan. Chunki mana shuncha hodisa A hodisasiga qulaylik yaratadi. Va keyingisini yana umumiy hodisalar nechta bo'ladi? Buning uchun biz nechta shar bor bu yerda? 4 ta va 5 ta shar, 4 ta shar hammasi bo'lib, demak 9 ta shar bor. 9 ta shardan 2 tadan qilib oladigan bo'lsak, necha xil usul bilan olishimiz mumkin? Kombinatsiya 9 elementdan 2 tadan bo'ladi. Demak, 9 ta shardan biz 2 tadan qilib oladigan bo'lsak, mana buncha usul bilan olishimiz mumkin. Bu barcha hodisalar soniga teng bo'ladi. Demak, bu n ga teng bo'lar ekan. Arkani topdik, n topdik, yana endi ehtimolligini topib qo'yamiz. P A teng bo'ladi. K taqsim n K kombinatsiya 5 elementdan 2 tadan
n kombinasiya 9 elementdan 2 tadan teng hisoblab qo'yamiz. Bu 5 faktorial taqsim 3 faktorial, ya'ni 5 minus 2 3 faktorial, bu ko'paytirib 2 faktorial. Kombinasiya bu 9 faktorial taqsim 9'dan 2 ayırsak 7 faktorial ko'paytirib 2 faktorial. Hop, 2 faktoriallarni qisqartirib boramiz. Teng 3 faktorialdan 5 faktorialni qisqartirsak 4 ko'paytirib 5 qoladi. 7 faktorialdan 9 faktorialni qisqartirsak 8 ko'paytirib 9 qoladi. Bu 4 bilan 8ni qisqartirib boramiz. Bu yerda 2 qoladi. Demak 5 taqsim 18. Ve cevap 5 taqsim 18 ekan. Hop, navbatdagi ikinci kısmı o'tamiz. Turli rangda bo'lish ehtimolligini toping. Demak, bu yerda ham ikkita shar olinyapti. Olingan sharlar turli bo'lsin. Demak, bitta oq, bittasi oq chiqsin, ikkinchisi yashil bo'lsin. Xo'p, yuqorida biz n'ni topdik. N kombinatsiya barcha sharlar 9 deydi. Mana 9dan 9tadan 2tadan oling, 2ta shar olinyapti. Demak, barchasi bo'lib, kombinatsiya 9 elementdan 2tadan. Mana buncha teng imkoniyatli hodisalar bor. Xo'p, endi turli rangda bo'lishi, bittasi oq, bittasi yashil. Xo'p, oq sharni necha xil usuldan olishimiz mumkin? 5 ta oq shardan bitta oq sharni 5 xil usuldan olishimiz mumkin. Nechta yashil shar bor? 4 ta. 4 ta yashil shardan bitta sharni necha xil usuldan olishimiz mumkin? 4 xil usuldan olishimiz mumkin. Yani kombinatorikaning asosiy qoidasiga ko'ra ularni ko'paytiradigan bo'lsak, demak 20 ga teng ekan. Demak 20 xil usul bilan bitta oq, bitta yashil sharni olishimiz mumkin ekan. Va bu sonlarni biz boshqacha qilib topishimiz ham mumkin. Masalan, 5 ta shardan bitta oq sharni necha xil usuldan topishimiz mumkin? Kombinatsiya 5 elementdan bittadan deb topishimiz mumkin. Yoki 4 ta yashil shardan bitta sharni necha xil usul bilan olishimiz mumkin? Kombinatsiya 4 elementdan bittadan. Ularni ko'paytiramiz. Kombinatsiya 5 elementdan bittadan 5 ga teng, kombinatsiya 4 elementdan bittadan 4 ga teng. Biroq yana 20 ni hosil qilamiz. Endi biz bu yerda nimani topdik? K ni topdik. Ya'ni bizga qulaylik yaratuvchi barcha hodisalar soni 20 ta ekan. Unda mana bu ehtimolni, hodisaning ehtimolini topamiz. Bu hodisani B bilan belgilaylik. Bu holda B hodisasi ehtimoli. Demak, B ga qulaylik yaratuvchi hodisalar 20 ta ekan. Taqsim barcha hodisalar soni mana buncha. Kombinatsiya 9 elementdan 2 tadan. Bu 9 faktorial taqsim 9dan 2 ni ayirsak 7 faktorial ko'paytirib 2 faktorial. Teng. Soddalashtiramiz. 2 ni bu yoqqa ko'paytiramiz. 20 ko'paytirib 2 9 faktorialni 7 faktorialga bo'lsak 8 ko'paytirib 9 qoladi. Endi bularni qisqartiramiz. Xo'p, 20 bilan 8 ni qisqartirsak 4 ga bu yerda 2 qoladi. Bu yerda 5, bu ikkilarni ham qisqartirib boramiz. Ya'ni 5 taqsim 9 ga teng bo'ladi. Shunday qilib, B hodisasining ehtimolligi 5 taqsim 9 ga teng ekan.